6500 xursandman. Bor baraka. Kimga qiziq bo'ladi? 20ga 21, qani bir ko'raylikchi. Endi 2020-yilda ishlab chiqarilgan. 20ga 21. Orqa kiringlar. Orqa, ikkala orqa kirilada пятно si bor. Mashinani yurgani 187 000 yurgan. Yurgan. Metan gazlari bor, yurish turishi go'zal, kamko'si yo'q. Hech pul. Bunimiz erta kunga bo'ladigan bo'lsa, 7800 ga qo'yyaptik. 7700 ga qilib beraymi-ki? Aka, shuni keling. 7700 emas, to'g'ri 7000. To'g'ri 7000. To'g'ri 7000. 6900 ga qilib beraymi? 68 ga qilib bering shuni, aka. Voy, mana avtobus boryapsiz. Hisob. 6700 ga qilib beraman faqat bir kunga. Ursanmi? 6600 ga bir kunga bo'ladi. 6500 ga ursanmisiz? 6500 xursandman. Bor baraka. Kimga qiziq bo'ladi? 20ga 21, qani Bank qani holat bor ekan. Ha, bank holati oladigan bo'lsa, akalar, 1,5 ming dollar emas, endi qanaqadir, ha? 1000 dollar, 900 dollarga chiqaradi. Chiqaradi. Eng qizig'i Nesiya bo'ladi. Oylik to'la 3 300 000. Bormaydi ham endi. Bormaydi, 3 200 000. Endi bormaydi ham. Chemtada u yoq, bu Tushib yoq. ketdi, bu yoqqa tushib ketdi. 6,5 ming dollarga kimga qiziq oladigan bo'lsa, 1000 dollarga chiqaradi, akalar. Nechta uchlar 1000 dollarga, 1,5 ming dollarga yo'q. Yo'q. Ko'pchilik yo'q, kelyapti, yo'q. boryapmiz bir joylarga deyapti, 1800, 2200, 2300 ga chiqar ekan. 3000 gacha. Mana kelinglar, 20ga 21 bizda bor, xudo xohlasa.